Joriy yilning o'tgan davrida eng ko'p sodir etilgan yo'l transport hodisasi turi qandayligini bilasizmi? Joriy yilning 4 oy davomida sodir etilgan yo'l transport hodisalarining turlari bo'yicha tahlil qilinganda, umumiy sodir etilgan yo'l transport hodisalarining qariyb 51% yoki 1090-tasi piyodalar bilan bog'liq holda sodir etilganligi. Hududlar kesimida esa Toshkent shahrida 190-ta, Toshkent viloyatida 154-ta, Farg'onada 149-ta, Samarqandda 112-ta va Namangan viloyatida 101-tasi sodir etilib, ushbu hududlar yetakchilik qilayotganligi ko'rilmoqda. Piyodalar ishtirokida sodir etilgan yo'l transport hodisalari natijasida 902 nafar piyodalar turli xildagi tan jarohatlari olgan bo'lsa, 215 nafari afsuski halok bo'lgan. Birgina joriy yilning o'tgan davrida piyodalar xavfsizligini ta'minlash bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlarni sarhisob qiladigan bo'lsak, 122 transport, 72 piyodalar svetoforlari o'rnatildi. Maktablarning oldilariga 34 svetofor qurilmalari, 524 sun'iy notekisliklar o'rnatildi. 10727 yo'l belgilari, maktablar oldiga 640 tezlikni cheklovchi yo'l belgilari o'rnatildi. 21250 eskirgan yo'l belgilari yangisiga almashtirildi. Shuningdek, maktablarda 535 ta yo'l harakati qoidalarini o'rgatish sinfxonalari, mahallada va maktabgacha ta'lim tashkilotlarida 620 ta yo'l harakati qoidalarini o'rgatish maydonchalari tashkil etildi. Piyodalarga qulayliklar yaratish bo'yicha 504 ta piyodalar o'tish joylari yangi tashkil etilgan bo'lsa, o'rganishlar natijasida xavfli deb topilgan 218 ta piyodalar o'tish joylari berkitildi. Bugungi kunda piyodalar o'zlari uchun ajratilgan maxsus joylar bo'lishiga qaramasdan belgilanmagan joylardan yo'lni kesib o'tish holatlariga chek qo'yish maqsadida aholi gavjum bo'lgan bozorlar, park va boshqa shu kabi 428 ta joylarga maxsus lentalar tortildi. Afsus, ushbu amalga oshirilayotgan ishlarga qaramasdan ayrim piyodalar ushbu lentalarni ham pisand qilmasdan harakatlanishda davom etayotganligi juda achinarli. Piyodalar bilan bog'liq yo'l transport hodisalarini oldini olish yuzasidan o'tkazilayotgan targ'ibot tadbirlari davomida jami 19879 nafar piyodalarga nisbatan ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirilgan bo'lsa, 11946 nafar haydovchilarga esa piyodalarga yo'l bermaganligi sababli ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirilib, tegishli choralar ko'rildi. Piyodalar va voyaga yetmaganlar bilan bog'liq yo'l transport hodisalarini oldini olish bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlarga qaramasdan, ular bilan bog'liq ko'ngilsiz hodisalarga barham berilmayapti. Keling, ulardan ayrimlari bo'yicha ma'lumot bersak. 2023 yil 7 may kuni soat 11:10 Buxoro viloyati Vobkent tumani hududidan o'tuvchi M37 avtomobil yo'lining 240-kilometrida haydovchi Damas rusumli avtomobilni boshqarib ketayotib, oldinda yo'lni belgilanmagan joydan kesib o'tayotgan piyodani urib yuborib, yo'l transport hodisasi sodir etgan. Natijada 2007 yilda tug'ilgan piyoda bosh miya yopiq shikasti jarohatlanishi tashxisi bilan shifoxonaga yotqizilgan. Joriy yilning 19-aprel kuni soat 18:00 Samarqand viloyati Samarqand tumani Shirinobod mahallasi hududidan o'tuvchi M37 avtomobil yo'lining 3-kilometrida haydovchi Hyundai Sonata rusumli avtomobilni boshqarib ketayotib, oldinda yo'lni ikkiga ajratib turuvchi BDO5 beton to'siqlari ustidan xatlab o'tib, yo'lni belgilanmagan joydan kesib o'tayotgan piyodani urib yuborib, yo'l transport hodisasi sodir etgan. Natijada 54 yoshli piyoda bosh miya chap tepa sohasida gematoma tashxisi bilan shifoxonaga yotqizilgan. Ko'rib turganingizdek, yuqoridagi har ikkala hodisada ham piyodalar voqea sodir bo'lgan joy yaqinida tartibga solinmagan piyodalar o'tish joyi bo'lsa-da, yo'lni belgilanmagan joydan kesib o'tganligi natijasida o'zlari tan jarohatlari olishiga va haydovchining javobgarlikka tortilishiga sabab bo'lmoqda. Joriy yilning 16 may kuni soat 13:10 Navoiy viloyati Nurota tumani hududidan o'tuvchi TOR-N-396 avtomobil yo'lining 14-kilometrida haydovchi VAZ-21011 rusumli avtomobilni boshqarib ketayotib, yo'l qatnov qismini kesib o'tish maqsadida yo'lning chap tomonidan o'ng tomoniga to'satdan yugurib chiqqan voyaga yetmagan 2014 yilda tug'ilgan 41 maktabning 2 sinf o'quvchisi voyaga yetmagan piyodani urib yuborib, yo'l transport hodisasi sodir etgan. Natijada voyaga yetmagan piyoda olgan tan jarohati sababli kasalxonaga olib ketilayotganda vafot etgan.
Joriy yilning 15-may kuni soat 7:40larda Olmaliq shahar Tinchlik ko'chasi 21-umumta'lim maktabi qarshisida haydovchi Damas rusumli transport vositasini boshqarib ketayotib, oldinda tartibga solingan piyodalar o'tish joyida svetoforning qizil chirog'ida to'xtab turgan avtobusni chap tomonidagi ochiq bo'lgan yo'ldan harakatlanib, shu yerdan yo'lni kesib o'tayotgan 2 nafar maktab o'quvchilarini urib yuborib, yo'l transport hodisasi sodir etgan. Natijada 2 nafar voyaga yetmagan piyodalar, ushbu maktabning 7 sınıf o'quvchilari tan jarohati olib shifoxonaga yotqizilgan. Ko'rib turganingizdek, piyodalar, ayniqsa voyaga yetmagan piyodalar bilan bog'liq holda sodir etilayotgan yo'l transport hodisalari oqibatida bir nechta fuqarolar tan jarohati olib, ayrimlari butun umr nogiron bo'lib qolayotgan bo'lsa, ming afsuski yana bir nechtasi hayotdan bevaqt ko'z yummoqda. Hurmatli harakat ishtirokchilari, bizning yaqinlarimiz va ayniqsa bolajonlarimiz yo'llarda aksariyat hollarda piyoda sifatida harakatlanishadi. Ularni asrash uchun esa avvalo o'zingiz yuqoridagi holatni ko'rib, baho qilib xulosa qilishingiz zarur. Yo'l harakati qoidalariga amal qilmas ekansiz, ko'ngilsiz holatlardan qutula olmaymiz. Shu sababli avtomobil yo'llarida bir-biringizni asrashga, targ'ibot tadbirlarida birlashishga chaqiramiz.